uch millionta odam uch millionta odamni oilasi uchtadan bolasi bo'lsa ham o'rtacha ikkitadan bo'lsa ham olti million odam degani sizlar bilmagan o'zbekistonning investorlari islom bug'aynich karimov bularni dangasalar deb aytuvdi shu migratsiya sohasini ichida yetti yildan buyon yashab dvornikni <laughs> chaqir emas o'zbekni chaqir va yigirma yil ichida ular sakson besh milliard dollar kiritgan kambag'allik vazirligiga bir <laughs> trillion uch yuz milliard pul ajratilgan bir trillion uch yuz milliard elliginchi yil deymiz lekin qirqinchi yilda biz ellik million bo'lamiz mana markazni rinocnый narxi bugungi kunda yuz milliard pul tikildi davlatni puli pulni yegan bo'lsa конечно aybdor bilvositada ko'z bo'yamachilikni u yerdagi tashbaqa ham ko'rdi eshak ham ko'rdida u payti крайniy bor edi bizlarda sssr degan joyda byudjetni soqqani qilardik paxtani ham ekmas edik boshqani ham qilmas edik qo'yon olib berdik echki olib berdik boshqa olib berdik hamma narsani qildik sssrni aldadik endi kim aldaymiz hozir san deydi shunaqa hisobot e beribsan san, san qoyilik qilmadingmi deydi ikki yuztami задачаsi bor ekanda bitta hokimni ikki yuztagachami yaqinmi sanaganda hokim buni ham qo'h kerak buni ham qo'sh keakuk unutmanglar davlatni eng asosiy boyligi bu odamlari hammaga salom bugun bizda sizlar umuman kutmagan mavzu bo'lsa kerak lekin sizlar kutmagan lekin juda muhim mavzu bugun bizda migratsiya va mehmon darron aka qo'chqorov beruniy akademiya kasb hunar o'rgatish tarmoqlari

qolish kerak surish kerak va umuman bizada juda ko'p odamlarimiz rossiyani o'zi uch million to'g'rimi adashmasam odamlarimiz migrant bo'lib ishlaydi va bugun shu mavzular shu muammolar bilan adashmasam yetti yildan beri yashab ishlab kelayotgan odam davron akabi gaplashamiz sizlar nimadir qo'shimcha bo'lsa kirish paytiga aytsanglar bo'ladi kirish kiris qismin bo'i вот o'sha uch millionta odam uch millionta odamni oilasi uchtadan bolasi bo'lsa ham o'rtacha ikkitadan bo'lsa ham olti million odam degani olti million odamni taqdiri nimaga gaplashmaslik kerak muhim mavzu kонечно ya'ni qozog'istondan bir millionni qo'shib yuboring qozog'istondan bir millionni qo'shsak norasmiy statis bir million ishlab ya'ni sizlar bilmagan o'zbekistonlik investorlar shuncha yildan beri o'zbekiston o' yurgizib kelayotgan o'zbekistonda o'n olti milliard dollarlik pul o'tkazma o'tkazadi har yili yalpi ichki mahsulotni qancha edi olti yarim foizmidi shunaqa edi adashmasam yo'q hozirda ancha balandroq manimcha olti yarim foizdan ikki ming yigirma ikki yigirma uchda ancha oshib ketgan dolasi ularni o'n olti milliard bo'lgan bo'lsa har yili o'sadi endi да shu olti o'n ana shu atrofida yuradida hech kim bu odamlarchalik hali investitsiya kiritayotgani yo'q o'zbekistonga o'n olti milliard u qog'ozda kirityapti lekin рeальный pul kirayotgani yo'q nima deydi singapurdagi marka nimadan turib singapurlik investorlarimiz kiritib turadi ular haqida juda yaxshi bilamiz lekin kiprni ofshorasi bo'ladi kecha ochilgan bo'ladi endi bu mavzuni boshlashdan oldin bir tarixga nazar tashlasak bir paytda bizani birinchi prezidentimiz islom abdug'aniyovich karimov bularni dangasalar deb aytuvdi ya'ni rossiyaga ketib ishlaydiganlarni ha moskvada piterda ko'chani supurib yuribdi bular man ulardan nafratlanaman degan gaplarni aytundi endi shu migratsiya sohasini ichida yetti yildan buyon yashab endi manda shunaqa fikr paydo bo'ldiki endi ham siyosatchi ham iqtisodchi sifatida e, nahotki bizani e, prezidentimiz ulug' iqtisodchi ulug' siyosatchimiz shu e, dangasa deb aytishdan oldin bir ozgina o'ylanib ko'rmaganmikan ya'ni shu rossiyaga ya borib ishlab yurgan ko'chada supurib yurgan odamlarni zerikib bormagan bo'lsa kerak hmm. ketdik zerikdik borib qizil e, красный ploщаdni supurib kelamiz yoki piterga boramizda дворецni oldin supurib kelamiz deb zerikkandan ketmagan bo'lsa kerak degan fikr aylanadida manda hmm. ya'ni bu odamlarni ketishi migratsiyadagi odamlarimizni asosan qora ishlarda ko'p ishlab yurishi bu achinarli holat mana shu islom abdug'aniyovichni shu fikrlarni davom qildiradigan bo'lsak shu odamlar bugun uyini tashlab oilasini tashlab qanaqasiga ketdi ekan yani, deb o'zlariga o'zlari bir savol berganda demak o'zbekistonda shu odamlar ish topolmagan yani. uyda oilasi bor farzandlari bor ular bilan e, ularni boqish kerak ko'pchiligi nimaga ketdi nimaga endi dvornik bo'lib yuribdi degan savolni ham ko'tarish kerak kerakdi shu paytda ya'ni e, bularni aynan dvornik bo'lishi посдомойкаda qora ishlarda ishlashiga nima sabab degan savollarni mana shu sohaga ke kirganimdan keyin javob topdim ikki ming yigirmanchi yilga kelib kasbiy ta'lim kasbi o'qitish ta'limi bo'yicha mana uchta markaz ochdik ya'ni bugungi kunda e, bu insonlarni ikki ming yigirmanchi yilgacha kollej litseylari o'z samarasini bermagandan keyin mana markazlar qurildi kasbiy ta'lim tur undan oldin ularga kasb berilmagan ular nima qilishi kerak borgan qo'lida hunari yo'q borib u yerda dvornikchilik qilgan nima ish to'g'ri kelsa yoki tanishlar orqali там o'rgatadi oldiga oladi kamdan kam holatda ha endi yana bir endi moskvada bir anekdot eshitib qoldim endi жестокая правда deydiyu bemalol shunda to'qson oltinchi yil o'zlarimizni sevimli jm o'zbekiston zavodimiz ochiladi ikki minginchi yilni boshlarida karimov nazarbayev putin uchalasi o'tirib gaplashib o'tiradi shunda karimov mana bizada jm o'zbekiston zavodni qurdik ellik foiz oilada ikkitadan moshina bor deganda nazarbayev bizda oilada shu <externes> ellik foiz oilada nechta moshina borligini bilmaymanu lekin shularni oilasida ikkita o'zbek xizmatkorlari bor degan ekanda ouais, бля shunda putin turib o'ylanib turib давайте я промолчу degan ekan endi bu e, buni bu haqiqat kundan kunga ovoza bo'lib boryapti mana qozog'istonda ozodlik radiosi surishtiruvda qancha bizani o'zbeklarimiz chegaradan o'ta olmay qiynalib turganlari bizani ham binov ya'ni shimol darvoza deb aytiladi chegara qoshida mehmonxonamiz bor kafemiz bor shu yerdan qashqadaryo surxondaryo navoiy buxoro xorazm qarqalpoqdan besh yuz mingdan oshiq migrantlar qozog'istonda rossiyada ishlashga borib keladi ular bilan suhbatda bo'lganimizda pasportiga kecha pechat bosilgan pasportini olgan maktab bitiruvchi yigitlarimiz уже shu pasport bilan oltmish besh yashar otaxonaxonlarni ket borib kelib yurganini ko'rib ularni e, migratsiyadagi aynan qozog'iston rossiyadagi migratsiyadagi hayotini ko'rib eshitib <coughs> bilasizmi bu bu millat sifatida uyatda ya'ni bugungi kunda migratsiya degan mavzuni ko'taradigan bo'lsak birinchi tepada misol uchun dangasalar deb da de islom abdug'aniyovich karimovni gapi o'tiradigan bo'lsa ikkinchi bu bizani millatimiz имидji turibdida bizani e, fuqarolarimiz qozog'istonga rossiyaga borganida misol uchun moskva bo'ladimi kaliningrad bo'ladimi piter bo'ladimi u bu yerdagi aholini sakson to'qson foizi o'zbekistonga ge kelmagan kelish ehtimoli ham yo'qdir u yerga borgan balki surxondaryo xorazmdan kimdir eshmat toshmat abdusattor boradigan bo'lsa ularni harakatlariga qarab ularni saviyasiga qarab kasbiga qarab ularga ularni ko'z o'ngida o'zbekistonni butun millati shakllanadida demak bizar bundan keyin ham yana dvornik boradigan bo'lsak yana shunaqa mutaxassis nomutaxassislarni tili madaniyati huquqiy savodxonligini oshirib yubormaydigan bo'lsak bu dinamikada borishida bizani millatimiz ularda shu assotsiatsiyada bo'ladi xizmatkor degan xizmat qora <türk> ishchi degan qora şey ishchi degan <türk> de. tamg'ada boramiz bu haqda chingiz aytmatov nimasini farhod usta jalilov ham bbcga intervyusida shuni aytib turibdi ko'chada supurib yurgan bo'lsa bir joyga bir itni nimasi tashlagan bo'lsa dvornikni chaqir emas o'zbekni chaqir ya'ni ularni ps psixologiyasi assotsiatsiyasida dvornik degan nima emas barobar o'zbek barobar o'zbek bo'lgan bo'lib turibdida <tültü> buni eshitgan odam misol uchun o'zim eshitdim deb aytib turibdi bu narsalarni bugun bizar ko'zimizni ochib achchiq haqiqatni to'g'ri qabul qilib bularni bugun madaniyatini oshirsak kasbini o'rgatsak migratsiya kerak nimaga desa uchinchi sarlavhaga boryapmiz ya'ni birinchi dangasa ikkinchi millatimiz deymiz uchinchisi siz hozir aytib o'tgan bizani eng yirik investor sifatida qabul qilishimiz kerakda bugun migrantlar uch milliondan oshiq migrantlar o'n oltiyu bir milliard dollar ikki ming yigirma ikkinchi yil itogi bo'yicha pul yuborgan vaholanki bu pulni biza investitsiya deb aytishimiz kerak aniqrog'i безвозмездный investitsiya beg'araz investitsiya bu pullar kirgani bilan bularda xarajat qismi yo'q to'g'ri pul tovar abarot foiztolab qaytarish ham kerakmas emaslarga qaytarish kerak emas buni o'n oltiyu bir milliard ko'pmi kammi degan savolga javob topadigan bo'lsak o'n oltiyu bir milliard degani bu bizani eng strategik mahsulotlarni eksport jihatidan hisoblasak oltin tekstil o'zlarimizni jemimiz oziq ovqat poliz sekinlar eksporti shularni hammasini hisob kitob qilganda ikki ming yigirma ikkinchi yil sakkiz milliard eksport qilganmiz bizlar hozir o'n oltiy o'n oltiyu bir milliard deganda bu ıı, rossiya federatsiyasini bir million qozoqdagi raqamlarni hisoblashimiz kerak koreyada ishlab turibdi amerikada ishlab germaniya va hokazo davlatlarida ishlab turilgan bo'lsa biza bu pullarni hisoblaydigan bo'lsak bu yigirma milliardga boradi a strategik mahsulotlarni eksportdan keladigan puli bu sakkiz milliard endi bu sakkiz milliard bu daromad sifatida kelib tushadih sakkiz milliarddan buni rasxodini olib tashlaymiz ellik foiz rasxodini olamiz qolgani kimlar e, zarplata boshqa soliq bo'ladi и e, u ham qolgan o'n foiz yigirma foizi bu sakkizta shu investorda qoladi e, o'n oltiyu bir milliard dollarni bizga kelib tushadigan qiymati bugun misol uchun o'zbekistonda ikki million dollar kelib tushgan bo'lsa u ikki million dollar условно uch million oilani oila aile byudjetiga ke kelib tushadi uch million oila a'zolari ertasi kuni ikkita non oladi desak olti million non sotiladi davlat valyutasiga ham plyus kartoshka ikkio kartoshka bu aktivniy pul aborotiga kiradida misol uchun man to'rtkul tumanini analiz qilganman и xorazmda ham hozir analiz qilganmiz bugungi kunda to'rtkul tumanini yetmish foiz aylanma mablag'i migrantlarni puli hisoblanadi yetmish foiz demak yetmish foizi orqasida qancha tadbirkorlik rivojlanib turibdi qancha Ka nimalar rivojlanib turibdi bu ko'pmi kammi yoki ko'paytirib bilamizmi deydigan bo'lsak misol uchun biza mutaxassislarni tayyorlab yuborganimizda va bugungi kunda bizlarga misol uchun koreyadan janubiy koreyadan mana angliyaga ya borib keldim yaqinda migratsiya agentligi bilan boshqa davlatlardan buyurtmachilar kelib turibdi bular hozir ularni mutaxassis sifatida qabul qilib misol e, uchun janubiy koreyaga

yaponiyada bor rossiyada bor hamma joyda bugungi kunda mutaxassis yetishmay turibdi biza nimagadir e, anavi islom abdug'aniyevichni dangasa degandan keyin bizlarda e, prezidentni shavkat mirziyoyevni qarori chiqdi qirq sakkiz nol to'rt qarori migratsiyani tanlo uch yil oldin chiqqan adashmasam yigirmanchi yil chiqqan u chiqdi migratsiyaga e, alohida e'tibor ularni kasb o'qitishga e, subsidiya berilishi belgilangan bir lekin buni pastdagi tizim to'g'ri qabul qilib buni ijro qilishni o'ylamay turibdi vaholanki bizar migrant migratsiya degan tushunchani biza investor sifatida qabul qildik dangasa emas ekanligini tushunib oldik bular jamiyatimiz ko'zgusi ekanligini inobatga oldik bular yana eng asosiysi bu hukumatimiz ko'zgusi ertaga bular ham siyosiy kuchda ovoz beruvchilar mehnatga hmm. loyiq insonlar hmm. oin budjetda hammaniz tushunib oldik bitta ovozimiz bitta pepsi ekan a bitta pepsi bitta kola ekan maksimal o'n besh ming so'mga <laughs> ha o'n besh ming so'mni baholab oldi bizani chet el ekspertlari ko'rib bilib o'tiribdi demak biza ertaga ular chet davlatga borsa qanaqadir bir siyosiy jihatdan bir nimalarni o'ylanadigan bo'lsa bu odamlarni narxi ikki kola emas besh kola bo'lib qolishi mumkin yoki yeah, siz aytgan o'n besh ming emas ellik besh ming bo'lishi mumkin ya'ni biza bu odamlarni mutaxassis qilib davlat e'tiborida bo'lib bularni yuboradigan bo'lsak biza to'rtinchi faktor ya'ni siyosiy kuch sifatida biza ularga davlat tomonidan e'tibordagi qonun ijrosi doirasida ularni biza uh, mutaxassis qilib jo'natsak ular hech qachon davlatga nisbatan yomon nazar bilan qaramaydi и bugun uch million deganda de, hozir siz ham aytib o'tib ketdingiz shu fikrni takrorlab ketmoqchiman uch million migrant degan so'zni orqasida uch million uyda üy boquvchisi bor ya'ni uni farzandi bor xotini bor yana bir dadasi otasi kimdar bor o'rtacha uch odam desak bular to'qqiz million uch to'qqiz o'n ikki million bo'lib turibdi a bizlar boshqa davlatlarda ishlab yurgan e, migrantlarni sonini oladigan bo'lsak bular besh bo'ladigan bo'lsa bular o'n besh bo'lib turibdi уже bizani aktiv ya'ni e, pasporti bor odamlarni ellik foizini migratsiyaga bevosita va bivosita e, aloqador qatlam deb olishimiz kerakda и e, migratsiya masalasida biza har safar man, man, kurama, man de, bir hokimlarda eshitib qolaman manman zavod fabrika quraman qaytaramiz bularni deganda u odamni qaytarishdan oldin bu yerda u unga qanaqa shart sharoitini yaratishda yeah. biza migratsiyani nimagadir kamaytirish sifatida ish o'rni ochish sifatida ularni qanaqadir bizarda подsozания hali dangasa hali qora ishchi hali nim investor sifatida qabul qila olmay turibmizda bu yerda tepada qaror sifatida o'zgartirilgan taqdirda ham o'sha qarash haligacha qolib ketgan а misol uchun nimaga bizar tarixga nazar tashlab bu bunaqa vaziyatni qaysi davlatlar boshidan kechirdi shu shu migratsiya masalasidan qanaqa unumdorli e, foydalanildi desak bir hmm. ming to'qqiz yuz oltmish beshinchi yil tursiyani tursiya davlatida bo'lib o'tgan vaziyat migratsiya masalasi migratsiya masalasi bosh vazir darajasida qabul qil darajasida nazoratga olingan рабочий инвестиционн bank qilingan va yigirma yil ichida e, ular sakson besh milliard dollar kiritgan bu birinchi faktor investitsiyamigr o'zini odamlarini o'qitishganmi shunday ularni yo'q mutaxassis qilib ularni tayyorlab yuborganligi evaziga u migrantlar germaniyada e gollandiyada va boshqa g'arbiy yevropada ishlab ular turkiyaga sakson besh milliard dollar yuborgan ya'ni bizlar ham hozir bu raqamni bemalol ellik milliardga chiqarib bilamiz o'n olti milliarddan o'n olti milliard ellik milliardga besh yilni ichida bemalol chiqarib bo'lamiz tashqi qarzimiz o'n milliard yigirma milliardga har yilda oshib boryapti bundan ko'ra biza shu migrant qatlamni investor sifatida qabul qilsak ularni kasbga o'qitsak tilga o'qitsak madaniyatga o'qitsak ellik milliardga chiqamiz buni xarajati katta pul emas misol uchun o'rtacha bitta migrantni tayyorlashimiz yetti million vaholaki birinchi sinfda o'ninchi sinfgacha bitta o'quvchini tayyorlashimiz davlatga ellik million bilan aylanib turibdi mm -hmm. maktab bitiruvchilar ellik millionda nima ish qildi testda imtihonda oliyda ko'rdik ellik ikki foiz olib ular ellik ikki ball bilan minus ikkiga ya'ni bizani oliy o'rta ta'lim tizimimiz oliy o'quv yurt tizimimiz bizaniki pachaq ekanligini tushunib oldik hammamiz lekin bizlarda uch oyga mutaxassis tayyorlab ularni qiymatini besh yuz dollardan uch ming dollargacha ko'taradigan mexanizm bor qaror bor qonun bor lekin davlat prezident bilan bizani oramizdagi tizimdagilar bular yoki uxlab yotibdi yoki prezidentimiz aytganidek biliming yo'q iliming yo'q saviyang yo'q prezident qarorini o'qimaysan shuni -va, so'ramoqchi edim ya'ni uch yil oldin qaror qabul qilingan ekan ya'ni e, huquqiy asos borda o'sha ya'ni o'sha uch oy o'qitishga yuborishga ya'ni bunga qadam qo'yilgan tushunishimcha e, muammo endi uni ijrosida qanaqadir tabaqalarda pastki qanaqadir bir hokimiyat bo'limlarida balki hokimiyatmi boshqarmami agentlikmi bo'limlarida aynan sh ya'ni byudjetdan pul ajratiladi demak agar qaror qabul qilingan bo'lsa kambag'allik vazirligiga bir trillion uch yuz milliard pul ajratilgan bir trillion uch yuz milliard endi prezidentimizni ikki ming yigirma uch yigirma uchga bir trillion uch yuz milliard A, yana prezidentimiz aytib turibdi agar bizlar e, kasbiy ta'limga shu mutaxassis tayyorlash tizimiga shu shu e, qatlamga kerak bo'lsa mamarizo deb murojaat qilib e, turibdi nimada aytib turibdi selektorda mamarizo markaziy bank raisiga mm -hmm. man kerak bo'lsa bir milliard dollar berishga tayyorman deb turibdida просто mm -hmm. e, buni e, bizda hozir e, bandlik vazirligi qoshida boy tizimi qo'shildi migratsiya qo'shildi hamma tizim bir bir vazirlikka qaradi lekin bu vazirlik bugungi kunda aynan shu men hozir taklif qilayotgan aytib berayotgan fikrni eshitasi yo'q bu haqda man jamshid anvarovichga xat bilan chiqqanman takliflarimni hozir ay qo'chqorov to'g'rimi jamishid anvarovich qo'chqorov mm -hmm, mm -hmm. ularga xat bilan chiqyapman u xat uh, vazir o'rinbosari iqtisod vazirligidagi o'rinbosarlar bilan gaplashyapman vazirlikka chiqyapti vazir bilan uchrashib shu muammoni yechish bo'yicha fikr takliflarni hozirgi et, aytib berayotgan fikrlarimni aytyapman u pastda iqtisodiyot vazirda uchta zamidan pastga bandlik vazirligiga tushyapti u vazirlik yana vazir o'rinbosariga tushyaptida endi mm -hmm. misol uchun mani taklifim shu migratsiya orqali ellik milliard dollarga ko'tarish degan taklifni manimcha o'zbekistonda unga bir mani vaqtim yo'q davron между e, прочим bizani familiyamiz qo'chqor jamshid bilan ikkalamizni familiyamiz qo'chqor <laughs> davron Afil, afillanmagansizlar <laughs> lekin <laughs> ha qo'chqorov san e, manga yuz milliardlik taklif berib turibdi eshmatdan toshmatdan san navbatda ellik milliardlik taklifing manda besh yuz o'n beshinchida turibdi shuning uchun mani besh yuz o'n beshinchi zamin ko'radi degan fikrni tushunmay turibmanda Mm -hmm. u ellimiardli taklif e, deganingiz qaysi ma'nodagi agar hozir <laughs> <o, gülüyor> migrantlarimiz o'n olti milliard yuborami mm -hmm. shularni mutaxassis qilib tayyorlasak mutaxassis mm -hmm. bilan tayyorlash mexanizmini ham aytib turibman mana janubiy koreyadan sвaжщикlarni tayyorlash tizimi e, takliflarimiz bor mana e, angliyaga bordik germaniyadan takliflar bor mm -hmm. rossiyadan takliflar bor shu qatlam shu zapros bo'yicha ya'ni ish beruvchilar bizlarga shuni tayyorlash mexanizmida pastki tizimda ish bo'lmay turibdi lekin qirq sakkiz nol to'rt qaror ijrosida jamshid anvarovich qo'chqarov familiyasi yozilgan ya'n mas'ul sifatida mas'ul yani. sifatida ijronida man ularga xat bilan chiqyapman u xat yettinchi nimaga tushyaptida yettinchi pasdagi e, e, nimagada hmm. vaholanki buni hozir biza o'tirib gaplashsak to'g'ri noto'g'ri joyini tushuntirib bersa misol uchun buni yechimi bor o'n olti milliard ellik milliardga chiqadi deyapsizku ellik milliard e, bu prognoz nechchi Be yilda besh okay, nah. yilda <laughs> besh yil ichida ellik milliardga chiqishi mumkin bu uchun mans tushunishim bo'yicha hozir e, deylik koreyadan boshqa davlatlardan shu e, ishchi talabi bor odamlarni bizdan so'rashyapti mutaxassislar yani, mutaxassislarm сварщик oshpazmi nimadir yana mutaxassislik bo'yicha bu bo'yicha o'zi masalan deylik sizga xususiy to'g'rimi sizga o'xshaganlar ham -huh. bo'lsa uh kerak bular ko'z yumayotganigi sabab balki shunga o'xshagan uh yana davlat strukturasidagi shunga o'xshash markazlar ham bordir mana mono markaz dedingizmi ular ham shunaqa shekilli u mono markaz aynan shu bandlik vazirligi qoshida oshirganda endi siz hozir aytgan savolingizga anavi ertak esimga tushib ketdi zumrad qimmat borku ertada anavi o'zini qiziga yaxshilab qarab ani begonala zumrad o'rmonga tashlab keladi ha o'rmonga tashlaganda bizar <laughs> ayrim paytda o'zlarimiz zumratga o'xshatamiz mana markazni qimmatga o'xshatamiza ya'ni bizda o'qishi xohlovchilariga kelgan o'quvchilarga qanaqadir to'sqinliklarni topib beradi lekin mana markazda o'qiysan desa ular <laughs> stipendiya ham berar ekan adashmasa ha ularda stipendiya beradida u o'zi o'qityaptikan bo' tekinga te, te, yana stipendiya berdimi <laughs> bu eksklyuziv slучайda anabi e, nozim husanov bir kun e, statistikada aytyapti biza deydi mana markazda falon odamni o'qitdik falon milliard stipendiya berdik deydida ya'ni mahsulot o'tmay turgan mahsulotni bir nima qo'shib berasizu mana bu olgin debdi xuddi shunaqa o'tmayotgan mahsulotiga stipendiya berishda endi ya'ni mani ko'zimni oldiga kelmaydi vesmi man sani beсплатно o'qitaman yana ham besh yuz dollar stipendiya tolayman to'layman degan bir absurd narsa hech narsa qilishing shart emas yana testda maksimal nima topmading zo'r insho yozdingmas прota demak demak bu yerda reklama qilinishiga sabab bunaqa mana stipendiya qancha stipendiya beradi olti yuz to'qson ming olti yuz to'qson ming stipendiya bersa u o'qigani uchun bir oyga to'laydi to'g'rimi u bu yerga kelib o'qishi uchun olti yuz to'qson ming taklif qilyapti undan ko'ra yaxshiroq o'qitsa odamlarni o'zi kelmaydimi u po logiaogi endi o'zingiz tushundingiz u yerda o'qish bo'lsa uni stipendiyaga berish kerak yo' u yerda o'qishni o'zi yo'q o'sha yerda kelib o'qishi uchun для statiстка olti yuz to'qson ming yana pul ham berilyapti e, e, uni maqtanadi vazir aytadi man deydi shu falon milliard stipendiya berdim deydida tizimida farqi nimada masalan deylik davlat nimasi bilan ham yaxshi tanish bo'lsangiz kerak markazlar bilan ha mana sizniki bilan siznikibo'la xususiy mana sizniki demaylik xususiy bilan xususiy bilan boshqa xususiylarni ham bilasizmi o'zingiznikini aytarsiz и boshqa xususiylarni endi biza ikki ming yigirma birinchi yil yigirma uchinchi yanvarda ochilgan bo'lsak уже o'n ikkinchi mayda eng yaxshi kasbga o'qitish dasturi bo'yicha o'zbekistonda nodavlat o'quv markazlarida birinchi o'rinni egalladik biza maxsus reja ishlab chiqdik и e, bugungi e, kunda o'quv markazini bugungi kunda umuman kasbiy ta'lim tizimini amaliy markazga bog'lash e, nimasini taklifini berganman ya'ni bugun e, yetmish sakkiz kun o'qiladigan bo'lsa bitta fuqaro kasbga o'qish uchun yetmish sakkiz kun o'qiladigan bo'lsa yetmish sakkiz kundan e, o'n sakkiz kuni теориya e, oltmish kuni praktika lekin oltmish kunida oltmish xil nimani o'rgatishingiz kerak misol uchun oshpazlikda oltmish xil ovqatni o'rgatishingiz kerak man sizni ko'chadan hali osh pishirib ko'rmagan bo'lsangiz man bitta oshni sizga pishirishni o'rgatsam siz o'rgan olmaysiz bir bittada biza nima qildik oshpazlik o'quv markazi kursida yonida oshxona ochdik qandolatda kandolat sexi ochdik sartaroshda sartaroshxona ochdik katta xarajat ya'ni buni amaliyotga bog'lab yangi tizim tashkil qildik e, bizani o'quv markazimizni e, bekzod anvarovich musayev vazir hozirgi n borib yuqori baho berdi и e, e, mana markazda qanaqa hozir bir qiziq narsani aytib ketay hozir parallel solishtirishimiz uchun amaliyot qanaqa bo'lad ularda o'qish e, bepul be, be olti yuz to'qson ming so'm stipendiya lekin masalliqlarni o'zingiz olib kelasiz osh pishirishni o'rganishaman desangiz guruch olib kelasiz yetmaydi oli soson minlonda a manikida misol uchun o'rtacha misol uchun bizani o'quv kurslarimiz bir million bo'ladigan bo'lsa bu prezident qarorida to'rt minimalka belgilangan bizlarda shuni ichida hamma narsa bepul ya'ni siz faqat bitta qog'ozingiz bilan kelsangiz bo'ldi ya'ni o'quv xarajatlari kesimida sizga biza oshni o'rgatadigan bo'lsak siz guruch yoki siz yog' siz nima go'sht olib kelmaysiz Hmm. yana ikkinchi qo'shimcha bizani yangi taklifimiz bo'lgan sizni o'qitib bo'lganimiz o'qish uh, jarayonida amaliyotda oshxonada ham ishlab o'rganasiz <laughs> i u yerda ham pul topishingiz mumkin i uchinchisi siz uch oy ichida keyin bizga uh, kelib murojaat qilishingiz mumkin ya'ni nimanidir yangi ovqat o'rganmoqchisiz siz qanaqadir tajriba orttira olmadingiz ya'ni biza o'zlarimizni o'quvchilarimizni haqiqiy mutaxassis bo'lishiga заинтересован nimaga biza ertaga имиджimiz uchun ishlasak ertaga u odamlar mutaxassis bo'lib borsa bizlarga aynan bizlarga zakaz tushadida siz uchun to'g'ridan to'g'ri foydali bu uni yaxshi mutaxassis bo'lishi anavi rossiyalik bitta hamkorimiz aytadi ты пsan olti oy имиджin uchun ishlab olgin olti oydan keyin имидж san uchun ishlaydi deyishdi пример yana misol keltirib aytib o'tish kerak migratsiya agentligi orqali ish beruvchilar kelyapti mana markazda suhbat o'tkazishyapti bizani markazimizda rjd stroy пик индустрия yirik yirik ish beruvchi kompaniyalar gaplashib turibdi ular migratsiya agentligi bilan kelgan ix zarplata bergan ellik ming rubl beraman nimada severda ishlaydigan joy u yerda uch oy yoz qolgani qish ellik ming rubl beraman deb turibdi kelishdi gaplashdi keyin shundoq o'rislar chiqdi keyin man давай bizani amaliyotimizga boramiz deb elektrik nimasiga kirgizib ko'rsatib turibman и bolalarim turibdi shu yerda nimani olgan o'qishni bitirganda keyin san ikki yuz yigirma voltn bilasan ma uch yuz sakson bilasanmi suhbatlashib bilaman qanchaga borasan man deydi ellik mingga bormayman deydi ellik mingman ellik ming rublni shu yerda ham topaman deydi man sanga yetmish ming beraman patentni boshqasini qilib berasanmi ha qilib beraman keyin ming voltga o'rgatasan qancha pul beraman ming volt nimada dopus ishlashga desa u bola aytadi man o'rganib olaman san manga yuz mingni berasan deydi u rossiya u bola u odam ho'p deyapti keyin manga yana ham teparoq man mana bu соda tayyorlab bersang qancha bola aytadi man o'rganaman man aytaman dopuskga o'qituvchi tayyorlashimiz kerak qancha yuz ellik ming yuz ellik mingga roziman bir yil o'tib ularni rekrutingi kompaniyasi kelib biz bilan shartnoma qilaylik mana rjda keldi oldingi yuborgan hmm. nomutaxassislarni bordik hammasi qochib ketdi bizga mutaxassis kerak deb уже tushunyapti hmm. endi ikkinchi masalani esdan chiqarmasligimiz kerak bizar demografiya bo'yicha yetti yuz mingga o'sib boryapmiz yiliga yetti yuz ming yiliga yetti yuz ming ya'ni ikki e, ming elliginchi yil deymiz lekin qirqinchi yilda biz ellik million bo'lamiz rossiya federatsiyasi yetti yuz mingga kamayib boryapti germaniya aholi soni kamayib boryapti angliya demografik krizis boshlandi i hozir statistika bo'yicha ikki ming elliginchi yilga borib rossiyaga yigirma million migrant kerak germaniyaga besh yetti million kerak angliyaga uch besh million kerak mana dinamikani ko'rsangiz nimaga biza hozir migratsiya degan so'zni qanaqadir bir hokimlar bilan gaplashsangiz yopamiz buxoro viloyati aytadi man deydi hammasini ish bilan ta'minlayman buxoro viloyati hokimi bizani binodagi nimamizga kafemizga borsin sakson nomerdagi buxoroni qancha mashinasi besh mingga <laughs> yaqin mashina taksовать qilyapti rossiyaga hmm, biroq shunchaki bu taksi bu hali hali bu shundaki taksi ma'noda aytib hmm. turibmanda qancha hmm. odam borib kelib yuribdi o... u chiroyli gap tepaga chiroyli gapni aytib yubordi uni qilolmaydida bugun mana qanchalik e, qiyin bo'lmasin nima deydi haqiqatni o'rtaga tashlab aytadigan bo'lsak bugungi kunda qo'shtepa kanali afg'onda suv kamayishi ekin maydoni mana qoraqalpog'da qancha sholi ekinlari maydonlari buzilib tashladi suv yetmadi sho'rlik tufayli ham yo'q suv yetmagani uchun endi hozir suvimiz yetmadi gazimizni ahvolini bilib oldik gazimiz tanqis svetimizi muammosi mana toshkentda ham svetlar o'chib qoldi hatto toshkentda endi viloyatda tumanlarda yetmasa ham bo'ladi demak bizani aholimizni hozir bu dinamicniy razvitiyada aholimizni keskin o'sishi natijasida zavod fabrikalarimizni rivojlanishi investorlarni kelishi bu muammoni taxlab ya'ni suvimiz gazimiz svetimizni taxlashga kamida uch yil besh yil ketadi prezidentimiz tanqidiy baho berdi hozir солнечный panellar qurilyapti boshqalar qilinyapti suv bo'yicha nima ham kiritildi o'tgan haftadami nima berdi suv bo'yicha o'zi таm faquoddaroq nima bo'lib turibdi ya'ni bizda типа у е bunga jiddiy qarash kerak digan nima bo'ldi buyruq farmonday bo'lyapti bo'ldi lekin buni krizisni eshitdik u krizisdan chiqarib normal nuqtaga chiqaramiz deguncha uch yil vaqtimiz bor lekin biza hozir investor kelmaydiyu demak biza nima qilishimiz kerak turtsiya singari hozir mana bangladesh ellik milliard keladi трудовой migratsiyada ellik milliard dollar keladi ellik milliard sizga bir misol e, mutaxassislarimizni o'zbekistonda sulgiskiy gazi аzхимиески kompleks qurildi sho'rtan e, qurildi boshqa qurildi bu yerga ham shu bangladeshni mutaxassislari kelib ishladi ichki bozorimiz ichki shunaqa katta loyihalarda ham hindlar i bangladeshdan kelib ishladi bir million yuz ming ishsizlarimiz bor paytda ha bir million yanaa e, ayrim deputatlar chiqib e, mana bizani o'zbekistonda e, bir milliondan oshiq ishsizlarimiz bor nimaga chet davlatda olib keladi deganda endi shu yerdagi bir <cats> kattaroq lavozimdagi odam bilan gaplashib nima bo'ladi ertaga desam topib bersin shu deputat deydi shu argon svarkini topib bersin man uch ming dollar besh ming dollar nima qilaman hindistondan shu bilan yopdi yopdi b sho'rtanda anavi e, noroziliklar bo'ldiyu bizga oylik bermaydi chet davlatlarga ko'proq oylik beradi debdi nimaga ular qora ishda işte işte, a bular mutaxassis bo'ldi siz ertaga mutaxassis bo'lsangiz hamma joyda ish bo'ladi hamma joyda hurmat <cursu> bo'ladi hamma joyda sizga sharoit yaratib beradia kerakda chunki bizda mana o'sha eski davrlara hozir endi sal to'g'rilanyapti menimcha mana bu oliy ma'lumotli o'sha so texnikka ge o'qigan boshqaga ge o'qigan odamlar ham tashadida o'sha sohasini ham tashlab borib so, rossiyada nima -e ish topsa o'shani o'shaniqildia borib oliy yeah. ma'lumotli bo'lmasa diplom bergan davlatni o'zi misol uchun davlat universiteti bor edi xususiy universitet yo'q edi u paytda endi borb yani hozir sal mana oliy ma'lumotli unda ham mutaxassis bo'lsangiz shu qo'lingizdan nimadir kelsa ish borda hozir uh, oldin mana shu нормальный kadr bo'lsa ham ish bo'lmaganda hatto ular ham rossiyaga borib shu qora ishchi bo'lib ishlaganda buni to'g'ri qabul qilish kerakda endi чтобы bunaqa yana qora ishchi ko'payib ketmasligi uchun o'qitish kerak demoqchisiza to'g'rimi endi hozir oliy o'quv yurti dedingiz oliy o'quv e, yurtini o'qishni to'rt yil o'qish uchun qancha pul ketadi 9 million kontrakt tuzsak ham yo'q, o' yo, to'qqiz million hozir o'n besh hozir 15 milliondan to'rt bo'lsa oltmish million to'rt yil yegani ichgani kiyingani bilan nima plyus minus yuz million ketadi yuz milliondan yeah. mayli hozir qanaqadir e, bir universitetda obro'szlantirish demay x deb olamiz x universitetga boramiz rektor bilan gaplashamiz eshikni oldida chiqqandan keyin shu diplom bilan chiqqandan keyin nechi pulga ish taklif qiladi ularga yuz million pul tikib turibdi ota ona yuz million pul tikdi o'qitdi qancha yu... vaqtga chiqara oladi u pulini yo eshikdan chiqsak e, hmm. u sizni oliy o'quv yurti o'qishini tugatgan odamlar man endi viloyatdagi ko'pchilik universitetlarni bilaman chiqdi ko'chaga chiqdi shu diplom bilan eshigni oldida ish beruvchi kutib turibmi savol man rektorga berganman u savolni javob topolmagan lekin biz aytib turibmiz svarщик bo'lsa eshikni oldida ichki bozorda besh million tashqi bozorda bir yarim ming dollarga bor bizlar uch oyni ichida o'qib turgan qandalatchimi eshikni oldiga chiqdi u ko'chaga e, uyida pechkani oldi ish qilib boshladi bir yarim ikki millionga bor lekin uni davlat subsidiyasi orqali ya'ni davlat unga uch million pul berib turibdi uch oy vaqt yetmish sakkiz kunda uch million davlat xarajat qilib turibdi ishsiz fuqaro uchun bu tekinga ko'chaga chiqdi uje nimasi u, e, u un, unga ish bor ya'ni bugungi kunda hunar bor hunar mehnat bozoriga loyoqqaydli kadr bo'lib chiqib turibdi uch oyda o'qitdi yetmish sakkiz kunda ish уже ishi bor вот shu tomonlarni hisobga olishimiz kerakda endi hozir e, xabaringiz bor yaqinda sin kitobi prezentatsiya bo'ldi biza hozir mahallaboy tizimini yaratdik mahallaboy tizimini ekspen sifatida xitoyliklar keldi и e, shu xitoylik ekspertlar bizani markazimizga bordi markazimizga bordi gaplashib turibmiz и e... bizdan qanaqa tizimda o'qish olib borishimiz bilan qiziqishdi ular shunda bir fikr aytdimda biz e, bizga birinchi kun kelgan odamlarga savol beramiz sani ishsiz bo'lishingga kim aybdor yoki bir milliondan kam ish top ishda ishlab yurgan bo'lsang san kim aybdor ya'ni birinchi davlat davlat rahbari ikkinchi viloyat rahbari tuman rahbari hokim uchinchi zavod fabrika yo'qligi to'rtinchi ota ona savollarni berib turibmiz to'rttasini i beshinchisini o'zim to'qson foiz xitoylik shuni yaxshilab eshitib shu fikrga uch marta qaytdi ya'ni to'qson foiz o'quvchilar to'rtta faktorni belgilashdi mandan boshqa hamma aybdor rahbariyat tuman hmm. viloyat rahbari ota onasi zavod fabrika lekin shu bolalar bir oy ichida o'qigandan keyin mobodo bir vaqtingiz bo'lsa bizani markazlarga kirib bir oy o'qib yurgan bolalardan yoki ikki oy uch oy o'qib yurgan bolalardan so'rasangiz shu savolni bersangiz o'zim deb javob beradi nimaga bular o'zi tushunib yetishdi что bugun ularni ishsiz bo'lishiga bir milliondan kam oylikka hayot kechirib yurishiga ana рабочи nimalarda subsidiyalarda yashashiga o'zi aybdor ekanligini tushunib oishdi shu fikrni xitoyliklar aytdida mana bu asosiy fikr bo'lishi kerak ya'ni bugun xalqni odamlarni fikrini almashtirishimiz kerak ya'ni o'zi aybdor ekanligini his qilsa odam o'zini ustida ishlab boshlaydi uning hmm. uchun mana odam o'zini ayblash uchun o'zi ayb bo'lish uchun infrastruktura bo'lsa masalan yani, ta'lim tizimi нормальный bo'lsa rostdan bitirib chiqsa ish topa olsa o'shanda ham keyin ish topolmay u ko'chada qolib ketsa yana migrant bo'lsa o'shanda конечно işte o'zini ayblaydida odam o'zidan o'zi davlatni ayblamaydiku masalan nimaga bunaqa deb endi to'g'ri ko'r korona anaqa qiladiganlar ham bor yo'q emasda korona davlat aybdor buni qilib berish kerak bu qilib berish kerak kommunisticски stereotiplar bilan qolganlar ham bor lekin ko'p odamni masalan e, o'sha migrantlarni ham hammasi ham yolg'on gap gapirmaydiyu gap, tavakkaldan tavakkal birovni ayblamaydida masalan oliy ma'lumotli odam rossiyaga ketgan deb aytib turibmizku ko'rganmizku hammamiz u odamlarni nolishga haqqi borda misol uchun Ndi, üçün, e, bir tomondan endi misol uchun sizga bir misol iqtisod universitetini bitirgan odam bilan e, misol uchun uch üç oy buxgalteriya va odin s e, o'qishni tugatgan bolani ikkalasini olsangiz u oliy o'quv yurtida iqtisodchi yoki buxgalteriya sohasini qilgan odam uch oylik o'qigan bola bola bilan teng emas bu hali balans ishlab bilmaydi qurilishni tugatgan odam qurilish hatto hojatxona ham qurolmaydi olmaydi nimaga bizani oliy o'quv tizimimiz mani o'zim uchta işte oliy ma'lumotim manda işte uchta oliygohda o'qiganman bittasi moskva bittasi toshkent bittasi nukusdada bizda teoriya ko'p amaliyot kam biza oliy o'quv yurtini tubdan o'zgartirishimiz uchun yetmish foiz praktikani ko'paytirishimiz kerak teoriyada hech qachon qilolmaydi u institutni qurilish institutini tugatsam man misol uchun man ko'chaga chiqib g'isht qanaqa terilishini praktikasini ko'rib ertaga uni tushunmasam betonni markasini shu aynan строительный e, plощадkaa chiqib o'rganmasam qanaqasiga man kitobdagi marka kitob bilan nimani qilaman buxgalter misol uchun ertaga bir e, balans qilib ikkita maliy prедпрiтиyani kichik korxonani balansini qilib ko'rmagan bo'lsa qanaqa qilib qiladi ya'ni siz aytgan oliygohni o'qigan odamlarni mutaxassisi qog'ozda amaliyoti yo'q nol вот shu sabab ularni mehnat bozorida ishi yo'q ularga diplom berilishi kerak emasda endi bizani tizimimiz oliy o'quv yurti tizimi faqat nimaga berilganda teoriyada hmm. o'qitilgan shuning uchun biza ertaga deyarli sakson foiz deb man qo'rqmay ayta olaman sakson foiz o'qishi oliy o'quv yurtini tugatganlar yuz million pul yu... sarflaganlar ko'chaga chiqib ish topa olmaydi bo'ldi meditsinani misol uchun praktikada o'rgatadilar больницsalarga olib boradi boshqa qiladi uni tushunsa bo'ladi lekin qurilish kurulu, e, sohasidagi institutlarni qurilishda yurganini ko'rdingizmi yo'q unaqa narsa вот из заmana bu problemada hozir bizani hozir yana migratsiyaga ya'ni kasbi ta'limga qaytib keladigan yana bir masala bu uch oyda уже odamni o'zgartirib bilamiz bitta kasbi bo'ladida bitta kasbi bo'ladi hozir bizlar e, o'n maktabda o'n yil o'qishda shu darajada nafrat uyg'otganmizki rus hozir s o'qishn ushlashni xohlamaydi o'n o'n, on, on yildagi o'qishimiz lekin ularni otasidan bobosidan moyillik hmm. bor qanaqadir bir nimaga e, o'qishgada ularda moyillik bor yani, kasb o'rganishga ularda bir qanaqadir qiziqish bor sizni otangizdan qanaqadir bir quruvchi bo'lgan bo'lsa sizda shu genetika уровенda sizda borda shunga qiziqasiz baribirda boboyngiz oshpaz bo'lsa siz oshpazlikka qiziqasizda baribir дa да to'g'ri да bu qiziq narsa uch oyda bitta masalan svarka qilishdi yoki oshpaz bo'lsa ertaga rossiyaga borsa ham qo'ligan nima keladi desa svarka qilishni bilaman yoki g'isht tera olaman desa ustaman desa o'zimiz man ham ko'rganman ko'p tanishlarham bor masalan o'zim surxondaryolikman mana ustalar qo'ldan ish keladigan odamlar boshqalardan ko'ra ko'p pul topadi ko'p pul jo'natadi uyiga yaxshiroq anaqa qilgan tezroq o'sha orzular borku qora jentra uy a tezroq qiladi masalanda masalan men ikki ming to'qqizinchi yili o'qishga topshirib o'qishga kirganman baribir sinfda тam o'ttizta bola bitirganmiz bitta nimadan ikki ming ikkinchi ikki ming birinchi yil bolalar keyin masalan hammani taqdirini kuzatganmanda masalan yetti kishi o'qishga kirganmiz toshkentga umuman oliy o'quv yurtiga yetti kishi yana bir beshtacha bola nimaga ketgand masalan rossiyaga qozoqqib chiqib ketgan shu beshtadan faqat bittasi e, maktab payti o'zi bozor kunlari payshanba bozor kunlari u qassobchilik o'rganadi shogird tushgandida masalan shu beshta ketgandan ham rossiyada turib normal pul topayotgan va hali ham pросто bir yilda qaytib kelormagan bola o'sha bitta qasoblikni o'rgangani bo'ldi ya'ni u prосто kasb o'gan men aytmoqchi emasmn uni hayoti прям oson zo'ru qiynalmaydi emas u пroсta masalan doimiy bitta ish joyiga ega bo'ladi o'sha yerda keyin uyga постоянно pul jo'natib turadi qolganlar qaytib keliyubordi уж е ish yoqmay og'ir ishlagani uchun sohasi bo'lmagani uchun bitta narsa miyamda shakllanyapdida mana institutlarni oliy ta'limimizni yomonligini hamma biladi hech kimni siri emas bu turibdi hay o'xshamayapti mutaxassis olmayapti deylik yaxshi kadrlar yo'q mana bozorda to'g'risida любой soha bo'lsa qarasangiz kadr kerakda demak oliy ta'limni tuzatguncha ham qanchadir vaqt ketadi darrov tuzatadigan narsa emas oliy ta'lim qanchadir oli tajribalar bilan nechidir besh o'n yillarda tuzaladigan narsa bitta tajriba o'xshasaga agar demak bu tomon o'xshamayaptimi тоет bunaqa tomonda mana bu kasb hunarga o'qitishni rivojlantirgan yaxshiroqmikan baribir chunki o'sha odamlarni miyasida ham o'qib o'qib olim bo'lasanmi degan gap qolganku qaysidir ma'noda haqiqat borda bunda demak o'qishni xohlamasa bir xil bolalar rostdan o'qishni xohlamaydi mayli lekin kasb hunarga o'qitadigan joy ham bo'lsa to'g'rimi xususiymi davlatnikimi yaxshi joy bo'lsa o'sha amaliyoti bilan rostdan uch oy o'qisa yoki olti oy o'qisa qo'ldan nimadir ish keladigan bo'lib chiqsa нaбaрot yaxshiku migrant bo'lsa ham o'zbekiston bozorida ishlasa ham заto mutaxassisda eng kamida mutaxassis bor bo'ladida ertaga kadr yo'q deb o'tirmaydida luboм случае bir tomonga e, pulni e, investitsiya yo'naltirgan nima deydi o'zini oqlaydigandak de, ko'rinyapti to'g'risi ko'pchilik bugun kerakda masalan bugun hozir kerak pul hozir kerak ish hozir kerak nima и uch oy o'qiyman kimgadir pul berishim kerakmi nimadiryo' uch oyga rozi bo'ladi lekin uch oy katta muddat emas aytmoqchi bo'lganman ketaman degan odam bir oy o'ylab ketaman deyishni boshlaydi a bir haftani o'ylab ketaman deyishni boshlaydi ko'pchilik man endi baribir o'zimni ketaman degan tanishlarimdan kelib chiqib ayt hozir yana bir muhim faktorni aytib o'tishimiz kerak misol uchun hozir uch million aholi rossiyada ishlab yuribdi deb oladigan bo'lsak shundan yuz tile ikki yuz mingida hunari bor ya'ni ular mutaxassis hmm. lekin ularda diplom yo'q hmm. mana biza o'zlarimizni xorazmdagi markazda kasbiy kasbini tasdiqlash razryadini tasdiqlash bo'yicha rossiya bilan hamkorlik shartnomasi bilan institut опережающий образования ochdik ya'ni qo'lida mutaxassis bo'lsa keladi imtihonni topshiradi razryadi to'g'ri kelsa biza bir hmm. oy ichida unga diplomni klassifikatsiya va kvalifikatsiyasini tasdiqlab beramiz ya'ni u bir haftada qo'lida hunari bor imtihonni topshirdi uchinchi razryadga topshirdi u diplomni rossiyskiy diplom bilan yana shu eshmatov toshmat besh yil o'zini tajribasi bor diplomni oldi rossiyskiy diplom rossiyaga ketdi deylik rossiyaga borgandan keyin ular nima qiladi ariza asosida mehnat shartnomasi qilganda uni klassifikatsiya va kvalifikatsiyasi bo'yicha razryadiga qarab ishga olishga majbur vaholanki u eshmatov toshmatni diplomi bo'lmagani uchun unga klassifikatsiya belgilanmagani uchun uni oyligi past bo'lib turibdi ya'ni bugun bizda hozir yuz ming ikki yuz ming shunaqa mutaxassislarimiz bor shuni diplomli qilib bersak ular ertasi bir oydan keyin yoki bir haftadan keyin borib ular nimasi bilan diplomi bilan mutaxassisligini tasdiqlovchi rossiyada yoki angliyada o boshqa joy shu qaysi davlatniki to'g'ri keladigan bo'lsa ularni diplomni qilib yuborish mexanizmni yaratishimiz kerak Hmm. ya'ni yuz ikki yuz ming bolalarni bugun mutaxassisi borlarga ham diplom berib yuborishimiz kerakda faqat честный qilish buni ham lekin yo'q u bir nimani tushunib olingda xususiy korxona hech qachon imiдjini nima qilish uchun manga mani misol uchun o'ttiz yillik imijim bor man bularni bir yuz dollar yoki ikki yuz dollarga diplomni sotib yoki soxta yoki bilmaydiganga berib man ertaga bu odam shu bir ish beruvchi korxonaga borib mani diplomga e'tiroz bildirsa yoki bu speциалиsт bo'lib chiqmaydigan bo'lsa man imiдjimni yo'qotaman da to'g'ri to'g'ri shuning uchun biza hozir yana ham davlat tizimidan kasbiy ta'limni olib tashlashimiz kerak Ma, mana monopoliyani zumrad qimmat emas hammamiz zumrad bo'lishimiz kerakda to'g'ri to'g'ri ani ertakdagidekda e, bugun xususiy e, kasbiy ta'limni ikki e, ming yigirma to'rtinchi yil o'n barobar yigirma barobarga rivojlantirishimiz kerak ko'paytirishimiz kerak e, mana markazda kesim bilan bizani shu joyda oldingi savolingizda esimga tushib ketdi bir nimani aytib o'tish esimdan chiqibdi mana markazlarga kollejlarni безвозмездно berdi bepul uni o'zi ellik milliard riнocniy misol uchun hmm. hozir e, nimada e, tapoc yonidagi yashnobodda misol uchun bino berildi bepul u ellik milliard uni rekonstruksiyasiga jihozlanishga ellik milliard yuz milliard ketdi ya'ni shu e, mana markazni rinочный narxi bugungi kunda yuz milliard pul tikildi davlatni de puli a bizla qurganimizda davlatdan pul olmadiyu biza o'quv markazimizni o'zlarimiz qildik yuz milliard davlat cho'ntagida qolib turibdi cho'ntagida qoldirib turibdi bizar davlat cho'ntagida qoldirib turibmiz lekin ikki e, yuzta fuqaroni misol uchun hozir xorazmda e, muammo bo'lyapti xorazmni <gâr> bandlik boshqarmasi zafar aloquliyev degan uch yuz odamga e, yo'llanmani olmayman deb turibdida de? акбы smetada pul yo'q degan gapni qilyaptida de? lekin shu muammo beruniy tumanida qo'shni tumanda chiqib turibdi muammo hmm. yechilib turibdi вот endi shu e, yerda unga bir xat yozdim shu uch yuztani ichidan ertaga uni to'sqinligi ya'ni bevosita ularni harakatsizligi e, yoki byurokratik to'siqligi orqali shu qizlar ertaga e, fohisha bo'lib ketsa mana eltuzda el ham chiqdi turkiyadagi fohishalar o'zbeklardan qirq to'qqiztasi ushalgan to'rttasida spid chiqqan hindistonda fohishalar o'zbeklar e, chiqyapti boshqa joylarda ham shunaqa bo'lyapti qora ishchilar e, nimani biza qora ishchilarimiz e, rossiyada assotsiatsiya qora ishchi degan o'zbek bo'lyapti shunaqa e, rahbarlar bugungi kundagi bevosita va bilvosita o'zlarini to'siqlari orqali shularni yaratib turibdida o'sha fohishalarni o'sha qora ishchilarni to'g'rimi shu qiz o'qimoqchi shu uch yuz qizdan hammasi o'qiyman deb turibdi davlat subsidiyasini ber deb turibdi u qizga o'qishga ruxsat bermadi uni dugonasi turkiyagai hindistonga olib ketdi uyingda o'tiribsan daвай ketdik desa demak shu vazirlar shu boshqarma boshliqlarini bilvosita aybdor bilsak bo'ladimi agar pulni yegan bo'lsa конечно aybdor bilvositada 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 aytib turibmizda misol tariqasida yo' lekin endi uni bilmayman to'g'risi mana siz hozir man tushunishim bo'yicha qarang eng kam ish haqini to'rt barobarigacha bitta odamni o'qitishga subsidiya berishi mumkin davlat to'g'rimi De. deylik uch yuzta odam o'qimoqchi xorazmda uch yuzta ayolmi uch yuzta erkakmi kasbkorlarga o'qimoqchi deylik bir milliondan pul kerak uch yuz million pul kerak to'g'rimi uch yuz million pul bizni smetamizda yo'q deb aytyapti hokimiyat hmm. hmm. y boshqarma boshlig'i bandlik boshqarmu boslig'i o'zi pul bo'lishi kerakmiпа ular nima qilgan pu, u pul rostdan to'rt barbarcha berish shart bo'lsa qanaqa qilib smetasida pul bo'lmaydi uni qanaqa hisob kitob qilmaydimi uni yo faqat mana markazga ajratib yuborganmi hamma pulni yo'q eng qizig'i mana markazda o'qiyman desa pul topilib turibdi mana markazda o'qisa beriladi ana zumrad qimmat etagda zumradga berilmaydi ya'ni u bizada smetada gene, yani hmm. de deli, busa, kib, da pul yo'q degani bizar umumiy byudjetni bilamizu umumiy byudjetda bir trillion uch yuz milliard ajratilgank ya'ni deylik xorazm viloyatida bo'lmaydigan bo'lsa respublikaga murojaat qilib respublika darajasida u pul ajratilishi mumkin sizga qiziq joyi e, beruniy amudaryo ma o'rtamizda mana bu amudaryoni bu chekkasi urgench bu tomoni b beruniy beruniy o'quv markazimizda beruniy tumanida unga pul topildi ya'ni bunga pul topilmadi qanaqa bularni ham smetasida pul yo'q bunikida ham smetasida pul yo'q to'rtkulda ham smetasida pul yo'q bunda shaxsiy ambitsiya bo'lyaptida тоес endi egilish kerakdir yoki tamagirlikdir endi tushunmaymizda konvertor konverti balki konvertor endi man e, o'zim ham juqori kengash e, nimasida senatida deputat bo'lganman ikki ming besh ikki ming o'ninchi yillarda bu parametrlar bo'yicha hisobot olganmiz qanaqa ka, qayerda nima degan savollarga javob bor ya'ni bugun bunaqa to'siqliklar ko'p joyda bo'lib turibdi lekin buni to'siq qilishga haqqimiz yo'q nimaga desa bizar bugungi kunda migrantlarni nimasini belgilab oldik bular bizani imijimiz bizani siyosiy kuchimiz bizlarni investorlarimiz shu nuqtai nazardan qarashimiz kerakda то есть qarang sizga mana shuni kasbrga o'qitish markazi sifatida faoliyat yuritishingizga davlat qandaydir qonuniy litsenziyami nimadir bergan to'g'rimi ruxsat bor to'g'rimi vazirlar <laughs> mahkamasidan ta'lim inspeksiyasidan litsenziya olganmiz litsenziya bor конкретно bor sizda uch yuzta odam o'qimoqchi rostan sizni o'quv markazingizda u hokimiyatga boryaptida manga pul berdi bandlik bandlik vazirligia borik boshqarmasi haqiqatdan ajratilgan <laughs> pulni berishini so'rayapti lekin bandlik vazirligi aynan sizda o'qishiga qarshilik qilyapti to'g'rimi hmm. nimadir конкретно bu <laughs> yerda shubhali yo' u bizga xat yozib turibdi hisobot uchun bo'lsa kerak shunda u xat yozib turibdi man bu yil pul so'ramaysan so'ramas so'ramasligimni kafolat beraman endigi yil kafolat sudga bermasliki ham kafolat beraman degan xat bo'lsa beraman deydidasan san mani ursang men sanga indamayman yozdirib o keyinsan g'alati masalan hozir tasvirlayapsizku mani gapizga tushadida a behzod hoshiev hiqtisodchi aytadi masalan ko'rib turibmanki siz ham aytdizku hokimlar gaplarini keltirdingiz masalan bizda negadir biza migratsiya bilan kurashishimiz kerak biza hissizlik bilan kurashishimiz kerak deb o'ylaydi lekin bilamizki там amaliyot tarix ham ko'rsatib kelyaptiki davlat nima deydi bunaqa muamolarni tuzatishda juda yam yomon ishtirokchi ya'ni u прoсta o'yin qoidalarini yaratib u yoqqa xususiylarni qo'yib yuborib ular o'zi nimalarni ya'ni masalan siz kasb boar markazi ochasiz yana bittasi mazkur markazi o'chadi ikkalasiga ham berilyapti keyin bir yilda natija chiqadi bunda yomon sizda yaxshi bo'ldi buni o'zi odamlar bormay ham qo'yadi bunga pul ham ajratilmay qo'yadida keyin yana boshqa odam chiqishni boshlaydi masalan tasavvur qiling yana bitta yaxshi odam chiqdi keyin u sizni просто sifatni yaxshilashga undashi mumkinda a bu yoqda davlat o'zi tuzatmoqchi bo'lyapti takoy bolg'nili ha bitta nima urib chiqmoqchi bo'lyapti miqdi nima deydi aslida shunchaki u yoqdan chiqib ketib odamlarga qo'yib berish kerakda ular har safar qo'shimcha byurokratiya yarataveradida xuddi siz aytganday mana buruiya topilyaptida bu yoqd topilmay qolyapti xuddi hnamuammolar yaraveradi eng yomonida yana mana qarang yuz milliard bitta здаnиyga ketdi deb aytyatilarku mana n kollejni kollejni ber to'g'rimi yana ellik milliardga rekonstruksiya qilyapti nima qilasan unaqa лучше hamma xususiylar mana davron akaga o'xshaganlar ochsin o'zlari qilsin bozorni o'zi рулить qilsin faqat regulyatsiyя qilinglar bo'ldi tegmanglar aralashmanglar hamma narsani anavi futbol o'ynaganingda nariyoqda o'y burchagida odam turibdi san to'pni типа yumalatib olib borib beryapsan tepsang boradiku типа yo'q mana masalan o'sha pulni ber anaqa do'st ber bo'ldi tegma binoni aytdingku masalan autsionga qo'ysa odamr o'zi sotib oladi shu narsani to'lab turibdi masalan osha binoni прoсta sotaman desa odamlar borib oriha quradi o'sha yoqda 'sha kasb hunar markazi qurmoqchi bo'lganlar ham shu narsani qila olardi endi qurishi qurishi kam yo'q qurish emas binoni o'zini kollej bnosni sotsa olardi odamlar mana sizdan boshqa xususiylarga ham pul ajratmaslik bo'yicha problema bormi boshqa joylarda yo bunaqa o'quv markaz ko'p emasmi xususiy endi ularni e, rahbarni salom berish xususiyatiga bog'liq bo'lsa <laughs> <laughs> biza <laughs> <laughs> dadam o'rgatmaganda shunda salom berish e, konvert degan narsa o'rganmaganmizda shuni shu şu baribir nimamizdir anavi hozir dadam degan rahmatli bir yana ham anekdot esimga endi hayotiy anekdot emasu e, nimada yo'lda bitta yo'ldan boramiz endi dadam rahmati yonimda o'tiradi shunda e, telefonda yuz ellik odam qo'limizda ishlaydi sет aptekalarimiz bor edi shunda yuz ellik odamni oyligi ge, rossiya germaniya nimalardan medikamentlarni kelishi haqida telefonda gaplashib borsam dadam o'ng tomonda kafeni tagida uchta odam turar edida shunga hmm. e'tibor bergin dedida keyin bir ikki marta ko'rdim bittasida ular janjallashib turibdidi bittasida quvonch keyin e, bolam dedi shularni bilasanmi dedida kafeni tagida uchta alkash bitta butilkaga pul yetmasa janjal qilar ekan bitta butilka aroqga ichib olsa xursandchilikda u aytadi sani ikki yuz odamni oyligi e, medikament keldi kelmadi degan sandagi muammo ularni uch alkashni bitta butilkasidagi muammo bilan teng <mrisa> ya'ni bugungi kunda prioritet задач deganni esdan chiqarib turibmizda bugun davlatni oldida turgan muammolar kesimida hozir uh, hamma joyda yashil makon bu daraxtni to'shab oldik lopatka bilan hokim hokim hamma rasmga tushib oladi yana bitta muammoni ko'tarib olamiz kuni kecha ham vazirlar aylandi uh, bosh vazir o'rinbosari bitta qishloqqa boryapti beruniy tumaniga oldida shpes ani asfaltdan tashlaladigan tashlab borishyapti keyin chiqib bittasi mana prezidentimiz tashabbusi bilan kam ta'minlangan mana qiynalgan nimaga fuqaro nimaga ko'chaga asfalt ko'z ko'zbo'yamachilikni u yerdagi tashbaqa ham ko'rdi eshak ham ko'rdida biza как будто oma xolq bular keldida rahbarlar keldida kadelakda keldida qarsakni soldi e, kam ta'minlangan oilalarga yoki nimalarga beshta beshtadan tikuv mashinasini nimalarni berdi qarsakni soldi rasmga tushdik o'zbekiston yigirma to'rtta ko'rsatdik prezidentimiz siyosati oqilona olib borayotgan deganini ko'rdik lekin u tashbaqa bilan eshak ham tushundi bu ko'zboyamachilik ekanliginida u kimi aldayapmiz degan nima fikr aylanadida mandada misol uchun hukumatga ishonchni ham tushiradida bu keyin keyin mana bu bizani siyosatchilarimiz nimadagilar yaxshi ko'radiyu ana sssr payti birinchi prezidentimiz payti hozirgi prezidentimiz payti deb uchta okay. uchalasini okay. okay. solishtirishni okay. yaxshi okay. okay. ko'ramizu shunda nimagadir sssr payti esimga tushibtr esimga tushib ketdi paxta yig'ini sharof rashidov brejnevga olti million paxtani teraman nima plan belgilab keldi uch million и uch million paxta yo'q keyin pustoy vagon ketadi ivanovaga orqasida ikkita o'zbek diplomatda pul nimalar bilan ketadi ivanovadagi zavod pustoy ishlaydi e lekin <laughs> u pulni biza sssrni byudjetida aldab olib kelamiz o'rislarnida u paytdi кrayniy bor edi bizada sssr degan joyda byudjetni soqqani qilardik paxtani ham ekmas edik boshqani ham qilmas edik endi to'rtgul tumanida o'n e, besh ming gektar yer ochildi endi dadamlar aytib bergan yerni ulgurolmagani uchun planida salyarkani yerga to'kib yuborganmiz ishlatildi deb ishlatildi debda <laughs> shu daraja plaнов eika ekonomika bo'lgan tepadan grafik belgilangan bugun san besh ming gektar yerni ochishing kerak u besh ming gektarni ochilmaydi ular salyarkani to'kib yuboradi yerga и hmm. пустой e, vagon ivanovga ketdi ivanovda pustoy vagon ishladi deydi nimaga nimaga hisob kitob qildik pustoy vagon essrni pulni olib kelar deydi hozir hmm. mana bu tashbaqa bilan eshakni aytganimdek biza hozir prezidentni hozir kimi aldayapmiz oldin sssrni byudjeti bor edi hozir o'zbekistonni byudjetida hozir hmm. e, tikuv mashinalarini olib beramiz mana mahalla boy kesimida qo'yon e, olib berdik echki olib berdik boshqa olib berdik Yan, hamma narsani qildik tepaga endi xudo xohlasa o'tgan yil vazir bir million ish o'rnini ochdik dedi endi ko'ramiz yanvarni nimasini hisobotini ko'rsak bir million ikki yuz ish o'rni ochdik hamma yaxshi hamma joy go'zal sizni aldadik endi kim aldaymiz hozir bizda o'zimizda prezidentni aldaymiz prezidentni shular o'rtamizdagi shu nimalar aldab kelyaptida mana bunaqa narsalar qilinyapti deb ha tikuv mashinalar tarqatilishi bo'yicha mana shuni ichida yurasiz effektivligi qanaqa deb o'ylaysiz sakson to'qson foiz nol tushuntirib beringm yo'q kerak emas tushuntiring tushuntiring biroz bitta situatsiya tikuv mashina qarang tikuv mashinani типа arzonga yoki tekinga beradi odamlarga odamlar narsa tikib sotish kerak keyin ma'nosi shu to'g'rimi aslida qanaqa bo'ladi yo'q bu o'rtacha mana bitta tumanda endi tumanda nima qilsak hozir u odamlarni statistikasini manga aytganni aytaman misol uchun yaqinda ikki yuz mashina berildi ikki yuz moshinani beradi u a tikuvchilikni bilish biladiganlar b umuman bilmaydiganlar просто uchinchi tanish bilish mahalla raisi yoki jinsiy tanish bilish ikki yuztani tarqatish kerak ikki yuztani tarqatdik tepaga hisobot berdik ikki yuztani ishsizlikdan nimadan chiqardik bir oydan keyin uyga boramiz deylik a bir oy ikki oy uch oydan keyin uch oydan keyin boramiz u mashinkani ellik foizi u ishlamay turibdi yuz foiz garantiya ellik foizi ishlamay turibdi nimaga u tikuvchi ko'chadan e, mato olaman desa bitta matoni met metraj uchun yuz ellik so'm deylik hmm. a siz katta sexingiz bor siz kiloda oldingiz u ellik foiz skidkada yeah. ya'ni siz уже u uyda tikadigan siz bilan konkurirт qilolmaydi bu bir yeah, yeah. ikkinchi manda o'qidim misol uchun uch oyda u qanaqadir bir dizaynlarni o'rganib oldi lekin u mukammal o'rgana olmadi katta tikuv sexi bor sexlar uni kompyuterlashtirilgan модeания kesib oldi u u bir modelirованиada besh yuzta mingtani nima koyk qilib oldi demak siz уже konkурirat qila olmaysiz endi bu tikni deylik uni sotish kerak sizni nimangizda smm gruppa bor reklama bor boshqa bor bozor bor siz qila olmaysiz demak ikki yuz mashinkani borib borib yetmish sakson foizi u ishlamaydi qoladi raqobat qilydia to'g'rimi raqobat qilolmaydi ko'z ko'rona u qiziq emas uni tagi изначально berilish prinsipi noto'g'ri bu haqida man vazirga vazirlikka hisobot berganman namangan bilan xorazmda hokim yordamchilari tomonidan berilgan tikuv mashinalari boshqalar bo'yicha hisobot berdim keyin kimdir chiqyaptida manga aytadi san deydi shunaqa hisobot beribsan san qoyillik qilmadingmi deydi nima qoyillik desam san deydi prezident qarorida ishsiz fuqarolarga berilsin deb qo'yibdi biza berdikku deydida то есть uni samarasi qiziq emas man u noto'g'ri berildi deganimga ya'ni berilishi noto'g'ri deganim uchun mani shunaqa deb aytib turibdida vaholanki u berib u ishlamay turib ko'z ko'zbo'yamachilikni u o'zini xoin deb hisoblamay turibdida gap berilish faktorida emas gap uni effektivligida effektivligida endi misol uchun mani tushunchamda prezident hozir chet davlatdan bir milliard oladi uni tushunchasida hozir man deydi besh minga dona tikuv mashinasini tarqatsam besh ming odam ish bilan ta'minlandi deb hisoblaydi yog'ini o'ylamaydi lekin bu o'rtada turganlar prezidentga besh ming moshinani tarqatdim deydi besh ming moshina ishladimi ishlamadimi samaradorligini aytmaydi qo'rqadi nima desa ertaga besh ming moshinka tarqatilib u besh ming moshinka ishlamagan bo'lsa nima чте пчему savollar ko'payib ketadi uni boshida tayoq sinadi то есть uni ijrosini ta'minlaganini u manga aytyapti man ijrosini ta'minladim a ishlash ishlamaski manga baribir deydida qarang yana shu ivanovaga pustoy vagon ketyaptida bu o'zi mana bu model bilasizku un mana nima tarqatsa ham mana tepadan olib kelib tarqatsa u ishlamaydida chunki u asosiy anaqa talabga asoslanmagan bozorga mo'ljallanmagan raqobat anaqasi mana hammaga mashinka tarqatish model qanaqa model uni qayerga sotadi uni bozor bormi o'zbekistonda katta tikuvchilar bozori bormi o'rta osiyoda nomer odin bozor infrastruktura bormi kim narsa olib ketadigan yo eksport qilamizmi yo'q biz bu yerda taklif qildikda buni kooperatsiya qilishimiz kerak ya'ni bitta шhвеyный misol uchun kompaniyani yoniga bular довальчеки qilib ishlatib olishimiz kerak bu kompaniyani atrofida nima desa u kompaniyaga tikuv mashinasi bor ishchi bor довальческий kooperatsiya shaklida ish olib borish kerak degan taklifni qildik bu taklif ham bor berildi tepaga bu tepaga berilgan nima ham javobsiz qoldi yo taklif nima degani men tushunmay qoldim hozir o'sha bitar mana misol uchun sizni shveyni sexingiz bor sizda yuzta mashina bor siz уже okay. rossiya bilan ish boshladingiz yoki qanaqadir bir bozorga kirib oldingiz demak ki sizda bozor bor optoвый olib turganingiz bor kroyka qiladigan kompyuterniy mashinkangiz bor smm e, realizatsiya smm menejer kopira hamma narsangiz bor lekin siz kengaytirmoqchisiz siz kredit olganingizdan mana bu ikki yuzta berilgan mashinani sizga man chaqiramanda mana ikki yuzta mashina xohla uyiga olib borib ber давай ya'ni siz bichib berasiz kroyka qilib berasiz u tikib beradi siz olasizda sotasiz ya'ni sizga nima зачем sizga ikki yuzta moshinaga pul tikish yoki kredit olish mana bu ikki yuzta mashinadan unumli foydalanib oling ha uch yil oldin mana bunaqada uch yil oldin vodiyda shu narsa qilinganligini man ko'rganman o'zim borib ko'rganman bu narsa bo'lgan u yerda adashmasam ikki yuzdan oshiq ayollar edi ya'ni ma'lum bir hududdan ayollarni olishganda avtobus borib keladi o'sha qishloq joyidan olib kelib ishxonasigacha o'sha tikuv mashinalari berilgan tikuv mashinalar bitta joy qilingan kengaytirishyapti faqat bitta masala bor ularga potensial topish mumkin bo'lgan pul bu besh million deyilgan lekin besh million topish uchun ular u yerda o'n soat o'n bir soat ishlashiga to'g'ri keladi ya'ni katta summa ya'ni odatiy mehnat qonunchiligiga rioya qilib ishlaydigan bo'lsa uch atrofida oladi ular shunda yig'ilishda hokim aytgandi man turkiyaga telefon qildim turkiyada ishlaydigan nimamiz bor ekan bizani tumanda o'sha qishloqda man bordimda uyiga qizingiz nima qilib yuribdi u bu dedimda turkiyaga telefon qildim deyapti bu uch yil oldingi gap telefon qilgan ekanda siz nima bilan shug'ullanyuribsiz desa farrosh nimalik qilayuribman qilayuribman degan keyin u aytgan qancha olasiz olti yuz dollar siz keling bu yerga e, siz mana tikuv mashinasi bilan ta'minlaymiz shu to'rt besh atrofida olasiz degan endi birinchidan o'zbekistonda bir milliondan oshiq e, ishsizlar bor ikkinchidan e, u o'zbekistonda topish mumkin bo'lgandan ko'ra u yerda ko'proq topyapti argument shuki типа o'zini uyida o'zbekistonda ishlagani yaxshiroq g'alati argument manimcha spорный moment qanaqadir bu bo'lgan voqea ya'ni siz aytgan narsa koperativ yig'ilish man vodiyda shu uch yil oldin ko'rgandimda shunaqa qilishga urinish bo'lgan u yerda faqat sal g'alatiroq ko'rinadi tepadan tepadan komanda tushadi migrantlarni oldirish kerak deydida u aytolmaydi misol uchun kim xo'jayinmi shefmi yoki hurmatli vazirmi manda zavodim yo'q fabrikam yo'q demaydi hop deydi oldiramiz deydida во вот это ест degan narsani o'zi yomonda hali ham demak planoviy ekonomikada turgandaymiz u mashinkani mana ber besh mingta odamga qilsin u ishlamaydiku planvi ekonomika ishlamasligini nechi yil sssr ham isbotladi boshqasi ham isbotlaganku nimasi tushunmayman bozor iqtisodiyoti deb turib o'zlari jar soladiku bozor iqtisodiyotiga amal qilsin talab taklif qonuniga qarasin planoviy ekonomika deganingizga bir vaziyat esimga tushib ketdi bir kuni hokimga telefon qilib turibman javob bermaydi sms man selektordaman debdi keyin e, soat o'n ikkida yozib <laughs> turibman selektordaman keyin abeddan keyin sms yozaman telefon qilaman selektordaman keyin hokimga borib aytdim o'zi nechi soat bo'ladi bu selektorlaring qancha selektor bitta selektorda ikkinchi uchinchisi keyin u manga savol berdi aka dedi nechi soat selektor bo'lishi mumkin dedi sizni tushunchangizda de. man aytdim san dedim mani o'yin qilyapsanmi obedda ham telefon qildim kechda ham telefon qildim nimada ham selektor dedim qancha soat bo'ladi de nechi soat bo'ladi deb o'ylaysiz besh bilmadim sakkiz to'qqiz soat besh olti soat bo'lsa kerak man siz yana aniq savol beraman bir o'tirishdagi selektor emas misol uchun prezident selektori vazirni selektori yana bir iqtisod vazirniki keyin viloyatniki boshqasi boshqasi shunaqalardan besh soat a shunaqa yo u bir kunda bo'ladimi bir kunda hammasi ketma ket bo'ladimi ketma ket bo'ladi shunda endi uh, manga aytib beryapti o'n yetti soat bo'lgan ее o'n yetti soat soat yettida boshlar ekan bitta selektor yettida boshlangan keyin bitta selektordan keyin endi nomlarni aytishni hojati yo'q qaysidir vazir vazir deb ketaverdik hokim viloyat bir bitta selektor bo'lgan ikkinchisi bo'lgan uchinchisi bo'lgan beshinchisi bo'lgan kechqurun o'n ikida tugagan shunda ertalab yettida o'n ikki bo'lsa o'n yetti soat bilan типанет hmm, yetti bo'lsa o'n ikki bo'ladi дakech erta yettidan da, kech yetti o'n yetti soat o'n yetti o'n yetti soat bo'lgan <laughs> keyin ertasi kuni yanam selektor bo'lgan yanayam yettida bo'lgan yanaham kech bo'lgan uchinchi kuni yana bo'lgan keyin bittasi turganda hey degan man sanga topshiriq berdim nimaga bajarmading desa man kabinetga hali chiqmadim degan uchinchi qavatda kabineti hali selektorlardan chiqmaganda selektor boshqa xonada bo'lgan bu o'zini kabinetiga bormagan hali bu selektordan chiqadi keyin shu yerda fuqarolar bilan gaplashib biz o'zini задания beradi keyin yarim soat bir soatdan keyin yanam bir selektor bo'ladi selektor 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 selektorda mana bu siz aytgan planoviy экоnomika deganda bilasizmi hozir bir anavi pultdagi mashinaga o'xshatamanda tepadan topshirma beriladi <laughs> ana bir mashinangiz bor edi <laughs> <karni>. o'sha <laughs> anaqaniham aytadiu bitta kimd advokat mana siz bir vazirsiz hozir selektor tugadi bunga bering bu ikkinchi vazir uchinchi mashinaga vazirlar almashadi qokimlar qolaveradida man pasta yuraveradi a bittasi chapga ket deydi o'ngga ket deydi bu odamlar ertaga nima ish o'zlari ham bir fikrlashi keraku joylardagi muammoni ichida yashab yuribdiu lekin bunga bugun yashil makon deydi lopatkani oladi daraxtni oladida ketadi keyin ikkinchisi aytadi ey deydi san deydi mana bu ishni qilishing kerak deydi keyin mana b pultni olasizda bu yerga ketasiz hokimlarni anaqa nima deydi lavozim yo'riqnomasiga o'xshash narsani tuzib chiqqan chiqqandida bir tuzib chiqqanmi shunaqa narsani ko'rib chiqqan hokimni nechta vazifasi bor deganda funksiyasi bor nechta vazifasi bor ikkiyuztami zадачаsi bor ekanda bitta hokimni ikki yuztagachami yaqinmi sanaganda hokim buni ham qolish kerak buni ham qi lavozimiga oid uzr lavozimiga oid bo'lmagan narsalar ham bor u yerda borku sektor rahbari borku nеаьныa ikki yuzta зада hokim qilolmaydida biz hamma hokim yomon hokim yomon deyyu hokim yomon emas hokimga zadacha qo'yadigan odamlar u qanaqa u zадачаni bajarishni реальны iloji yo'q er qotin urushsa ham hokim boradi hokimlar bilan ajrimgacha ishlaydida sezganmiz aka hokim ajrimgacha ishlaydida u nima deydi aslida qilinishi kerak bo'lgan ishlardan tashqari qilgan hamma narsiga aralashibyuribmizd nima deydi k просто o'zini aslida qi masalan sud aslida ikki tomon nima qilb yerishi ka bo'lsa u ham ajrim bilan banda hammani ajrmga tortib qo'yganmizda просто hokim degan siz kimni tushunasiz faqat o'zim uchun tasavvurimdami u birinchi o'rinda e, ideal tasavvurimda saylangan birinchidan sha hududda ovoz to'plagan yani, odamlar o'zi uni uniodam oldin oqsoqollar saylashganku mahallalar chiqib saylangan birinchi o'rinda keyin e, ma'lum bir muddatga ma'lum bir muammoni hal qilishga tayyorlangan inson ya'ni uni kundalik ishlari ham bor qanaqadir hal qilish kerak bo'lgan lekin odamlar undan masalan tipi bes yil muddat ichida ma problemani hal qilib berishni alqib berishini kutganagar halqia bermasang sen saylamaymiz degan ma'noda tasavvuimda shunday meni hozir realik boshqaligi bilan men tasavvurimda shunday bizni tasavvurimizdagini so'rayapsizmi yo hozirgi hokim deganda yo'q sizni tasavvuringizda siz iдеali hokim вообще hokim kim и siz qanday ko'ryapsiz hokimni hokim mana bu prezident saylovi o'tgandan keyin hokimlarni ham saylovi bo'ladi e, o'sha prezident dasturiga qarab hokimlar ham o'sha viloyat uchun dastur tuzadi meni tasavvurimdada и e, o'sha dastur bo'yicha viloyatda mana bua mana bunqa ish qilaman to'rt yildan besh yilda bo'ladi besh yilda mana bunaqa mana bunaqa ish qilaman e, deydi svet o'rnataman gaz qilaman bunaqa qilaman strategiyasi bo'ladi o'shanga qarab odamlar uni saylaydi конечно hokimni hokim faqat o'zi o'sha hokimligini qiladi hamma narsa u prokurorga ham prokuraturaga ham javob dhga ham paxtaga ham hamma narsaga u javob bermaydi hokim faqat o'sha davlat hukumat o'zi regulyator bo'lib qoladi hamma narsaga aralashmaydi hamma narsani xususiy sektor qiladi и hokim faqat o'shalarga sharoit yaratish bilan shug'ullanadi да menejer <laughs> man ham shu tarafdorman <laughs> ya'ni hokim bu menejer <laughs> bo'lishi kerak faqatgina bo'ldi i saylanish tarafdorman menejer saylanishi kerak ya'ni e, hozir misol uchun kompaniyaga borsangiz misol uchun bir payt mani ham chet el kompaniyasiga taklif qilishgan o'zbekistonda ham rossiyada ham ish rejangni ber deydi ya'ni sizni hozirgi aytadigan gapingiz hokim bu menejer ya'ni bugun misol uchun to'rtkul tumani опять o'zimizni to'rtkul tumani hokimiga menejer bo'lishi uchun u biznes rejasini berish kerak misol uchun siz hozir bir zavod quraman desangiz biznes reja ishlab chiqasizu to'rtkul tumanini iqtisodiy ijtimoiy rivojlanishi bo'yicha mani loyihalarim birinchi ijtimoiy sohada mana bu muammo bor mana buni yechimi bor mana bu iqtisodiy sohada mana bu anbu mana bu yechim bor kommunal uslub bo'yicha mana bu bu qishloq xo'jaligi mana bu bor deb yozib u prezidentga tanlov bo'lishi kerak saylov bo'lmaydi tanlov bo'lishi kerak ya'ni u menejerlarnibiz hozir Ee, bu haqida siyosiy şey, sal o'tib ketaydia kolae tortib ketib qoladiyani saylovemas tanlov bo'lishi kerak ya'ni e, uchalamiz yani, hmm. chiqamiz biza uchalamiz nimaga prezidentga nima beramiz bizani rejamizni beramiz keyin prezident uchta ya'ni o'ntasidan e, prezident tanlab oladidan deputatlarga ya'ni bizani xalq saylaganku tumandagi deputatlarga bu nimani beradi Ma, man uchalasini deydi man deydi top e, nima qildim lozim topdim uchalasidan bittasini tanlab oling dedi deputatlar bizani loyihalarimizni nazoratini oladi ko'radi uch oydan keyin chaqiradi qani san tur mana buni va'da berguvding qildingmi qilmading вот mana shu tanlov bo'lsa и e, u shu joydagi muammoni ko'rib yechimini berishi kerak har olti oyda hisobot berishi kerak olti oyda birinchi olti oyda yigirma foiz vadasini yigirma foiz bajarmadi u ishdan ketishi kerak u manacha sifatda borishi kerak a bizanikida hozir e, kechirasizlaru man endi e, o'ttiz yillik tadbirkorlik faoliyatimda vodiyda ham tadbirkorligimni qilganman buxoroda ham xorazm qoraqalpoqdagi uchta e, yo'qori kengash raisi bilan ham gaplashgan to'rt kunda o'n bitta hokim boshqasitua hammasini ko'rganman bu nimada bir nima deydi professional menejer ko'rganim yo'qda ular investitsiya haqida gapirsangiz investitsiyani i harfini bilmaydiganlar bor eksportni e harfini bilmaydiganlar endi hamma narsani bilish shart emasku yo'q undaaku tushuncha bo'lishi kerak hozir siz aytganda давайте bo'lmasa ularni sekin tezisni поят olib tashlaymiz uni beshta zami bor да uni beshta zami bor qishloq bo'yicha ham boshqasi bo'yicha ham hozir qishloq xo'jaligiga yopishib olgan ha qayerdansan qishloqdaman qishloqda nimani paxtani nimaga berdik klasterga klasterga <laughs> ber g'allani berdik lekin bular yuritdi bunga aralashmaslik kerak u xususiy klaster xususiy man nimaga yurishim kerak man hokim bo'lib uni vazifasi hamma vazifalarni olib tashlagandan keyin hokim nima qilishi kerak chet davlatlarga tadbirkorlar bilan borib imidji ustida ishlash kerak kontraktlarni <laughs> <kılış gülüyor> qilish kerak ishlab chiqarishni rivojlantirish eksport import mahsulotlari ya'ni birinchi bir bu yerga ish o'rnini ochish kerak eng katta социальны значимый задача bu ish o'rinlarini ochish qachonki bu tizimni biza shu nuqtai nazardan bu nafaqat hokimlarni bu vazirlarni ham shunaqada hozir vazirlar bilan gaplashasiz bitta vazir umuman minzdravga qanaqadir bir boshqa i vazir keladi u bilmaydi u tizimni qanaqa u tizimni bilmaydigan odamni qo'yamiz hokim qanaqadir bir tizim misol uchun biza tadbirkorlik sohasi bugungi kunda bizani to'rtkul tumanimiz sakson foizini to'qson foizi yalpi ichki mahsulot tadbirkor u tadbirkorga qanaqadir bir organdanmi qanaqadir bir, bir, bir joydan olib kelamiz u tadbirkor bilan gaplashishni bilmaydi vaholanki shu shu tumanni sakson to'qson foiz yarpi ichki mahsulotini tadbirkor tashkil etadi tadbirkor bilan gaplashishni bilmaydi вот mana shu joylarni e'tibor berishimiz kerakda ya'ni bugun prezident o'tirib selektorda ko'ramiz stol shu odamlarga e, topshirma beriladi ular chiqadida pastga tushadi ulara topshirma beriladi pas uni qarorlarni prezidentni qarorlarini joylarda ijrosini ta'minlovchi kim tadbirkormi zavodni bizar quramiz fabrika quriladi boshqasi quriladi migratsiyaga o'qitamiz ya'ni hammasini tadbirkor prezident bilan bizani oramizdagi mana bu odamlar qay darajada ilmli bilimli bo'lishi mana bu strukturaga e, to'g'ri yetib borishga to'g'ri keladi afsuski bugungi kunda eng katta fojia tepa qatlam bilan pastda bu haqida prezidentimiz aytgan соединяющий звено yo'q ya'ni bugun biza pastdagilar muammomizni tepaga yetkaz olmay turibmiz shuning uchun ham hozir qanaqa muammo bo'lsa muhtaram prezident deb chiqamiz yoki administratsiya deb chiqamiz tumanga murojaat qilib bilmaymiz viloyat hech bilmaydi vazir hech bilmaydi yana kimgadir yechib bilmaydi uyatda bu misol uchun qaysi davlatda eshitdingiz man misol uchun xitoyda mani bolalarim ikki mingo u ular tanimaydi ham sinzipinni yoki amerikada yoki qayerdadir eshitganmisiz misol uchun hurmatli prezident ge murojaat qilishni hammasida joyida masalalar qonun doirasida chiто svet o'chsa ham hurmatli prezident svetimizni yoqib berin demaydida tumanda svet anaqasini so'kadida u nimaga uni u masalani yechib bilmaganidan chiqib turibdi zerikkandan chiqib turgani yo'q

bizar nima no, qilib yurganmiz ko'chada nima ishdan boshlashni bilmaganmiz hozir sizlarda mana hamma sharoitlar bor ishni qilish kerak o'qish kerak kasb o'rganish kerak buning uchun davlat subsidiyani vaqtida berish <laughs> kerak hammaga teng <getiang. laughs> <laughs> <M> masalan <laughs> shu ma, uh, gaplardan keyin uh, oxirini fikr fikrni yakunlab qo'ygani uh, yaqinda bitta uh, kitobni qo'limga tushib qoldi ge degan u uh, uh, yaponlarni uh, yigirmanchi asr kecharini iqtisodiy mo'zasi haqida ya'ni o'sha paytdagi komporatsiyalari qanaqa rivojlangan qanaqa qoidalar asosida yashagan deganda ularda falsafasini qoidasi bo'yicha kompaniyada masalan ular kompaniya deganda tashkilot deb so'z ishlatyapti xususiy davlat nazr utyapti ikki e xil odam bo'ladi deyapti qiymat yaratadigan qiymat yaratmaydigan dedi va qiymat yaratmaydigan tam o'sha menejer boshliq' direktor masalan kompaniya ideal kompaniya degan direktordan boshqa hamma qiymat yaratishi kerak ya'ni kompaniyani prezidenti yoki nimasi u qiymat yaratmaydi u prosta bor u asos uchun nimadir deyapti aytmoqchi o'tgan narsasi qiymat yaratmaydiganlar ishi qiymat yaratadiganlarga yordamlashish farqi dedi ular boshqa ish qilmasligi kerak dedi u unga buyurib tam nimadir emas просто unga yordam berish kerak ko'proq qiymat yaratish uchun и все bizada bo'lishi yo'qda qiymat yaratadigan odam bo'lishga intilish ham yo'q ko'pchilikda оспросто mavjud bo'lishni xohlaydi kontrol qilishni xohlaydi ha kontrol qilishni xohlaydida mavjud bo'lishni xohlaydi kontrol xohlaydirxhlai sizni gapingizga qo'shimcha mana prezident qaror farmonlar hammasi zo'r man endi yurist sifatida aytaman ijrosi ya'ni ijrosini nazorat qiluvchi vazirlik hokimiyat u juda katta bo'lib ketdida bu biza bularni bu boqimandani boqib o'tirganimiz жалкода soliq bizarni solig'imizda yashab o'tiribdi lekin uni yoniga borsangiz u qanaqadir bir davlat xizmatkori sifatida siz bilan gaplashmaganda uni saviyasi yo'q bilimi yo'q saviyasi yo'q hechnimasi yo'q yana u g'o'day o'tirgani abidi ya'ni bugun shu tizimni qiymat yaratuvchi tizim oldi pastda qiymat yaratuvchilar bilan prezident orasidagi mana bu boqimandalarni yetmish foizga kamaytirib tashlashimiz kerak beshta zam hokim kerakmidi bizlarga e и boshqa boshqa yo'nalishlarni hammasini mana e, banklarimiz xususiylashyapti e, paxta sanoatimiz ximiya hammasi davlat menejer bo'lgan sohalar hammasi bankrot bo'ldi tushunib oldik samarasi samarasi samaras bo'lib chiqdi havo yo'llari ham temir yo'llari ham boshqasi endi demak bizani xususiy sektorga berishimiz kerak xususiy sektor bilan tepada bitta organizatsiya ishlashi kerak bo'ldi regulyator regulyator bo'lishi kerak qolganlarni hammasini shundoq ko'chaga chiqarib tashlasangiz buncha shurni qayerdan topib beradkan libea ularni kasbga o'qitamizksind sizni kasbga o'qitamiz kasbga o'qimasa dvornik qilib yuboramiz bozorda liberalizatsiya qilish kerak o'sha o'sha so'z termin borku o'zi liberal qanaqa de liberalizatsiya liberalizatsiya qilish kerak mana shu ha davlat faqat regulyatorl har qo'lda liberal demokrat partiya o'sha ko'rinmas qo'l adam smitni anaqalari besh yuz yil oldin yozgan o'qish kerak ishlatish kerak ya'ni mana bu mashinka emas bizada ko'rinmas qo'l ishlashi kerak bozor ishlash kerakmenga yomon yoqadi o'zi aslida mashinkalar potensial vazir mashinkalar yaxshi ko'radi vazir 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 shvetsariyada sakkizta vazir bor ekan a borbu finlandiyada yettita edi ular hozir ye ularda endi anaqada hukumatni xarajatlari maksimal darajada minimallashtirilganda ya'ni ular bosib o'tgan yo'lni biz bosib o'tishimiz kerak ha menimcha kamroq nimani o'ziga olganda ular manda bir taklifdt a qanaqadir bir viloyatlarda bitta tuman kesimida shu vazirlarni hokim yordamchilari hokim bir nima bilan hozir mahallaboy to'rtaga yetti po'ldi bitta tumanda shu eksperiment o'tkazib shu odamlarni hammasini bo'shatib shu bitta tizim yaratishimiz kerak regulyator qo'yishimiz kerakda ularni byudjetdagi pullarni kasbiy ta'limga shu qanaqadir bir infrastruktura yaratamiz desak manimcha shu eksperimentni qo'llab ko'rishimiz kerakda bitta tumanda hmm, dastur bo'lishi kerakda dastur tuzish uchun kalla kerak <laughs> kalla o'z aytdingizku miya kerakda <laughs> bunchun <bunların çözümdeydi. gülüyor> anavi bir ikki nimada ham bir payt kanalim bor edi o'zi to'rt yuz odam bor bir post chiqarsam qirq ming prosмотрr bo'libdi qanaqa qirq ming bo'lgan o'zi to'rt yuzta odam bor edi shunda anavi bosh chavandoz deb aytavdimda anavi byurokrat saviyas hokimlarni vazirlarni ko'rib ayrim paytda jahling chiqib ketadi endi aka o'n yetti soat u selektorda o'tirsa u qachonday bunday mediaga qaraydi u odamlarni gapini eshitadi qachon bir kitob o'qiydi u qachon gaplashadi odamga o odamga o'xshab nday bolalar bilan нормальны o'tirib gaplashadi asabiy yuradi u hammani so'kadi keyin ha asabiy yuradida na deb boshlaydi hammaga отчет berish kerak rahmat tugatamizmi дада qiziqarli nimabo'ldi nima deydi birinchi marta bizaga qanaqadir haqiqatda jiddiy va biz tasavvur qilmagan masalan migratsiyani bu darajada jiddiy o'ylab ko'rmaganmin bo'lmaguncha keyin tushundim bizlarga hayot o'rganish masalasi ya'ni chegarada shuncha odam borligini aytyapsiz qatnab men tasavvurimda endi faqat bizlada там migratsiya deganda odam savdosini berib qo'yishgandiku menimcha ko'rgan odamlarni ham fikri o'zgarsa kerak edi odam savdosi hujjatini yo'qotib keyin qaytib keladi degan qo'rquvni o'rniga mana bunaqa kasb hunar o'rganib turib o'sha yeqda yaxshi ishlab pul topish mumkin degan fikr kelsa kerak diplom ham olsa bo'lar ekan тем боле agar mutaxassis bo'lsa diplom olib haqiqatdan как nima deydi нормальный odamga o'xshab borib нормальный условияlarda normalni oylikka ishlasa bo'ladi anavi oxirida bir dangasa islom karimov degan so'zni bundoq chizib tashlab keyin anavi migrantlar qora ishchi emas bizani investorlarimizda bir hurmatga qo'yib bir mana qilib ana turkmanistonda itga haykal qilish bir hurmatini migrantlarni hurmatini joyiga qo'yib migrantlarimiz jamiyatimiz imidji ekanligini bir yana bir marta e, eslab shuni tushunib olib hukumatimiz ko'zgusi ekanligi haqida esdan chiqarmay migrantlarimizga ya'ni bu bizani fuqarolarimiz qayerda yursin yeah. e, biza shu fuqarolarimizni mana e, e, o'ylaymanki sizlarni ko'rsatuvlaringiz chet davlatdagi migrantlarimiz muhojirlarimiz ya'ni bu qora ishchi emas ya'ni bularni biza investor sifatida manimcha ikki ming yigirma to'rtinchi yil shunga e'tibor berilsa migrantlarimizni bir hurmatini joyiga qo'ysak ularni mutaxassis qilib yuborsak bu bo albatta davlatimiz rivojiga eng katta potensialni resurs hisobida qaralishi e kerak deb o'ylayman to'g'ri mm -hmm. taklif okay. qilganlarin uchun katta rahmat sizlarni ishlaringizuhun rahmat qizg'in suhbat unutmanglar davlatni eng asosiy boyligi bu odamlari да inson kapitali zo'r bo'ldi sizga qanday nermon aka yoqdimi hamma gapni ayta oldizmi ichingizdagi